Zulm haqida gapirar ekanmiz. Zolim zulmi sababli dunyodalik chog'ida ba'zisi azoblanadi, ba'zisi azoblanmay qolib ketadi. Ba'zida zolimni haqqiga qilingan duolar ijobatidan bu dunyoda sharmanda bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadislarda nima dedilar? Ittaqu da'watal mazlumi va in kana kafiran fa innahu laysa dunaha hijab. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, mazlumning duosidan qo'rqinglar. Garchandik u kofir bo'lsa ham. Chunki uning duosini Alloh taolaning o'rtasida parda yo'q dedi. Savol berasiz, kofir qanaqa duo qilish mumkin? Tasavvur qiling, g'ayridir bir inson, mazlum. Bir dardman, kasalman, kalaskada yuribdi, qo'l oyog'i ishlamaydi. Siz bordingizda haligiga zulm qildingiz. Yoki sog'lom g'ayridan ham bo'lishi mumkin. Haqqini bermayapsiz. Desaki o'zini tilida seni xudoga soldim desa, uni duosi ijob bo'ladi. Hadis bu. Bu meni g'oyam, fikrim, xulosam emas. Ulamolar aytadiki, kofirniki mazlum bo'lib duosi ijobat bo'lsa-yu, qanday qilib musulmon musulmonga zulm qilsa-yu, musulmon mazlum duo qilsa duosi ijobat bo'lmaydi. Bir voqeani misol keltiraman. Bir inson uy qurmoqchi bo'ldi-da qarasa yonida yana bitta uy bor ekan. Shuni ham olish kerak, uyni kengroq qurish uchun. Haligi inson sodda inson ekan, kirdida aytdiki, men uy qurmoqchiman. Agar shu uyingizni sotsangiz dedi, men sizga qimmatroq pul beraman, ko'proq pul beraman. Siz boshqa joydan uy olasiz dedi. U odam aytdiki, yo'q, meni uyga ehtiyojim yo'q, mana shu uyim bo'ladi dedi. Lekin uyog'idan o'tdi, bu yog'idan o'tdi, haligi insonni ishontirdi va ishontirib nima dedi? Bu uyingiz 10 so'm bo'lsa dedi, men sizga 100 so'm beraman dedi. Tasavvur qiling. 10 so'mlik uyga 100 so'mni va'da qilyapti. Kelishdi-da aytdiki, men sizga hozir dedi 10 so'mini beraman dedi. Kelgan dedi, siz qo'l qo'yib berganingizdan keyin qolganini beraman dedi. U odam sodda. Hozir endi bunaqa odamlar kam, lekin sodda insonlar bor. Bergandan keyin aytdiki, bo'ldi dedi, menga o'tdi dedi, men sizga beraman. Va'da dedi. Bir oy o'tdi, bermaydi, ikki oy o'tdi, bermaydi. Keyin bir kun keldi, amaka dedi, uzr dedi. Men sizga juda ko'p pul aytib o'rgan ekanman. Bilsam siz uyingiz 10 so'm emas ekan. Men sizga 100 so'm deb yuboribman. Siz uyingiz 5 so'm ekan. Men 10 so'm berdim. Demak, sizga 2 karra ko'p berganman. Shu uchun endi rozi bo'lasizmi, bo'lmaysizmi? Bo'ldi. Men sizga beradigan pulim yo'q dedi. Ikki o'rtada haligi 10 so'mga sotgan inson boshqa joydan uy ham ola olmay ko'chada qoldi. Yig'ladi, nolidi. "Hoy birodar, men senga uyimni sotaman demadim. Sen o'zing meni majburlading. Shunga kelishdik, baylashdik. Sen 100 so'm deding, men rozi bo'ldim, lekin bugun shu ishni qilyapsan. Men ko'chada qoldim" desa, "Qayerda qolsang qol" dedi. Haligi mazlum qalbi og'rib ketdi-da endi. O'zini isitib turgan uyidan bebahra bo'ldi. Shunda qo'lini oldi-da, "Alloh taolo seni o'zi balosi bilan jazolasin" dedi. Ketdi bu. Natijada haligi qo'shtirnoq ichidagi noinsof boy shotga uy qurishni boshladi, ko'p qavatli uy qurishni boshladi. Bir kuni kelib qurayotgan uylarni tekshirish, ustalardan xabar olish uchun keldi-da, ko'p qavatli uyga chiqdi. Boshi aylandimi, qoqildimi, tepadan quladi, tushdi, o'ldi. Bu voqeani ko'rgan insonlar aytib beryapti. Zulm bilan olingan edi bu yer. Haligi inson duo qildi. Uning duosini Alloh taolo ijobat qilib qo'yib, natijada o'sha uyni qurayotgan holatida hali qurib yashamasdan, rohatlanmasdan nima bo'ldi? O'ldi, halok bo'ldi. Hali u bu dunyodagi shu baloga uchragan, qiyomatdagisini Alloh hisob kitobini qiladi. Shu uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam boshqa bir hadisida da'vatul mazlumi mustajabatun va in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsi. Garchandiki bir gunohkor inson bo'lsa ham, mazlum bo'lsa, uni duosidan ehtiyot bo'linglar. Gunohkor bo'lsa o'z yo'liga, lekin agar u haqqinga duo qiladigan bo'lsa, duosi ijobat bo'ladi. Mazlumning duosidan ehtiyot bo'linglar deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadislarda bayon qildilar. Shuning uchun ham Alloh Qur'oni Karimda inna a'tadna lizzolimina naran ahata bihim suradiquha. Sadaqallohu alazim. Kahf surasida aytadiki, aniqki biz zolim insonlar uchun alangalari ularni qamrab oladigan do'zaxni tayyorlab qo'ydik dedi. U musulmon bo'ladimi zolim, kofir bo'ladimi farqi yo'q. Kofir albatta azoblanish haq, lekin musulmon bo'lsa ham zulm qiladigan bo'lsa, zulmni nima qiladi? Alloh taolo albatta jazosini beradi.